Mana bicham tayyorgarlik ko'ryapti o'zi. Priyama ozeraning ustida. Mana qarab ketadi. 2 kilometrga qarab. Mana ozeraning boshlanishi. Bir tarafdan ikki tarafga qarab. Qarib 2 kilometr. Let's go. Mana qarab 500 metr yurib qo'ydik. Mana o'rtoqlar bo'yi aytgan ozeraning ustidan 2 kilometrga tushib keldik mana. Endi seki mana aylanib o'rmonga boramiz. Mana shu o'rmonda keyin past tekisliklar bor. Shu yerdan spustga qarab uchib o'rganamiz. Mana bi lyja umuman yurolmaydi mana. Qara qancha chuqur bu. Yarim metrdan ham oshiq. Tizza bo'yi kirib ketadi. Aslında. O. Mana bizga menimcha tulki ko'rdik, ash tulki bo'lsa kerak. Juda uzoqda bizdan. Eng yaqinlashtirib olgan mana shu bo'ldi. Ancha uzoqda. 1 kilometr bo'lsa kerak. Mana go'yo tulki tomon.